Azizlar, a'lo kayfiyatda omon-omon dasturini davom ettiramiz va bizning navbatdagi suhbatdoshlarimiz mehmonxonamizga tashrif buyurish arafasida. Suhbatdoshlarimiz degan ta'kidlaringizni menimcha muxlislarimiz hozir kirib kelishlari bilan sezishadi. Albatta, chunki bir kishi emas, ikki kishi emas, uch kishi. Umumiy tarzda bir guruhni biz studiyamizga taklif etmoqchimiz. Shahrizoda guruhi, qarshi olamiz azizlar. Armela, yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Studiyamizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Kuz faslida bahor kirib keldi studiyamizga. Albatta, Rustambek. Qizlarimiz hamisha ana shunaqa bahor. Eng asosiysi o'zbek qizlarining yuzlarida bahor umrbotga yashaydi. Ishonaveraman. Doim shunday bo'lsin. Tashrifingizdan juda ham xursandmiz avvalo va dastlabki savol bilan murojaat etamiz. Shahrizoda guruhining qayta tashkil etilganiga qancha bo'ldi? Farangiz sizga. Albatta, menimcha bu guruhda hozir o'rtada o'tiribsiz. Bugun hamma gapi men gapiraman deb kelganlar. Avvalambor assalomu alaykum. Juda ham xursandmiz. Biz aynan kichkinagina ijodimizni hurmat qilib chaqirganlaringiz uchun. Shahrizoda guruhi aynan 2003-yilda tashkil topgan va ma'lum sabablarga ko'ra o'rtada to'xtalish bo'lgan va biz 3 yildan beri jamoa bo'lib ijod qilib kelyapmiz. Qayta tashkil etilganiga demak 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri qayerda edingiz? Nimalar bilan bandsiz o'zi? Juda ham ko'plab ommaviy tadbirlarda ishtirok etdik, har xil festivallarda, davlat tadbirlarida san'atkorlarimiz hattoki o'zlarini shaxsiy konsertlarida ham mehmon san'atkor sifatida ham ishtirok etib ijod qilib kelyapmiz. To'y xizmatlari deganlaridek, Albatta, siz bo'lmaydi Rustambek. Albatta. Kiyimlarga, imijga, xullas qo'shiq yozishga hamma narsaga mablag' kerak, to'g'rimi? Umuman, avvalgi guruhdan hozirgi guruhni o'sha imiji deymizmi, ijrosi deymizmi, nimasi bilan farq qiladi? Farqli tarafni topish uchun menimcha ijodkorlarning o'zlarida ham albatta harakat bo'lishi kerak va bu urg'uni siz qayerlarga beryapsiz? Albatta, har bitta insonni o'ziga yarasha ovoz yo'nalishi, har bitta inson o'ziga yarasha xarakteri bo'ladi. Biz guruhda ham biz ko'p narsalarga e'tibor beramiz. Har bitta fikrlarimiz bir joydan chiqishi uchun bir-birimiz bilan bamaslahat, libos tiktirish bo'yicha, qaysidir bir asarni ijro etish bo'yicha, qaysidir bir nolasini bir xil qilish bo'yicha har bittasini ustida birgalikda maslahatlashib ish olib boramiz. Barchamiz maqom yo'nalishida o'qiganimiz sababli ko'proq o'sha milliy nolalarga, milliy pardalarga urg'u bergan holda qo'shiqlar ijro qilib kelmoqdamiz. Keling, mana tahsil jarayonlari haqida gap ochildi. Siz tahsil olayotgan oliygoh va sizning ustozlaringizga ham to'xtalib o'tsak. Albatta, biz Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'at institutining 4-bosqich talabalarimiz, barchamiz kursdoshimiz, barchamiz ustozlarimiz, elimiz suygan, elimiz ardog'idagi O'zbekiston xalq hofizlari, xizmat ko'rsatgan xalq artistlari, shu jumladan Munojat xonim Yulchiyeva mana yaqinda O'zbekiston qahramoni unvoniga sazovor bo'ldilar. Nodira Pirmatova, Komila Bo'riyeva, Zamira Suyunova, Erkin Ro'zmetov, O'zbekiston xalq hafizi shu ustozlarimizdan tahsil olib kelmoqdamiz. Mana an'anaviy yo'lda tahsil olasiz va Shahrizoda guruhida milliy estrada yo'nalishida ijod qilasizlar. O'ziga xos farqli nuqtalar bormi? Ya'ni siz tahsil olish jarayonida nimalarga urg'u berasiz va guruh tarzidagi faoliyatingizda nimalarga urg'u berasiz? Bilasizmi, bu masalada alohida to'xtalib o'tsak mubolag'a bo'lmaydi, chunki yo'nalishimiz milliy bo'lgani uchun milliy estradada bo'tdingiz, haqiqatan ham estradniy qo'shiq bo'lsa ham baribir milliy nolalarimizga urg'u bergan holda, milliy pardalarimizdan foydalangan holda ko'p ijro qilamiz. Har bitta ijro qilgan asarimizda albatta bizning milliyligimiz aks etadi. Shu o'rinda yana bir savol, talaba ekansizlar, albatta ustozlar bular Shahrizoda guruhi deb o'sha besh baho qo'yib berishmaydi. Ba'zan konsertlarda, bu joylarda bo'lib qolganda o'qishlar qolib ketmayaptimi? Bu jarayonlarni qanday olib boryapsiz? Yo'q, o'qishlarimiz albatta qolib ketmaydi. Ba'zi bir tadbirlarda yoki konsertlarda bo'lgan paytlarimizda ozgina
kursdoshlarimizdan qolib ketsak, tezdagina yetib olamiz va a'zo baholarga o'qishga harakat qilamiz. Doim birgalikda qaysi ustoz oldiga kirsak ham, baho qo'ydirishga kirsak ham, birga kirib, a'zo baholarni olib chiqamiz. Demak, guruhdagi faoliyatimiz ta'limga ta'sir qilmasin demoqchisiz. O'z vaqtida uni ham dondirib qo'yyapmiz, deng. Juda yaxshi. Rahbaringiz, ya'ni guruh rahbari Sadulla Abdullayev. Sizni qanday tanlab oldilar ular? Shahrizoda guruhi o'z-o'zidan shakllanib qolmagan-ku, to'g'rimi? Qolaversa, aynan sizni bir nuqtadan saralab oldilar. Sadulla Abdullayev o'qishimizga telefon qilganlar, ya'ni qo'ng'iroq qilganlar va o'qituvchilarimizdan so'raganlarki, menga o'sha 3ta jonli ayta oladigan, har tomonlama bir xil, ham chiroyli, ham chiroyli ovozi, har taraflama bir xil talabali iste'dodli qizlar kerak deganlarida aynan ustozlarimiz bizni aytib o'tgan. Boshqa taklif etilgan 3talik ham bo'lganmi yoki faqat sizlarmi deysiz? Variantlar bormi demoqchi? Bunisi bizga qorong'i, lekin birinchi aytishgan bizni borganmiz, ustozga ma'qul kelganmiz va ijodimizni davom ettirganmiz. Qaysidir o'sha sizni talablaringiz bilan ularning talablari to'g'ri kelmay joyda nimalarnidir o'zgartirishga to'g'ri keldimi? Bunaqangi narsa bo'lmadi. Sababi u kishi o'zlari erkin ijod deb boshida shunaqa kelishganmiz va buni hattoki o'qishlaringizga ham ta'siri bo'lmaydi deb aytganlar. Ya'ni ishlash jarayonimizda har doim maslahatlashgan holda, ya'ni o'sha studiyaga boramizmi yoki bir boshqa bir ko'rsatuvgami, xullas bu narsa albatta biz bilan kelishgan holda, darslarimizga xalaqit bermagan holda bu narsa rejalashtiriladi. Hech qachon ko'z tegmasin. Qaysidir ma'noda nizoga yoki ularning takliflari bilan bizni qarashlarimiz zid bo'lmagan. Guruh bo'lib faoliyat yuritishda bir nozik jihat bor, hammani inobatga olish kerak. Ya'ni u yerda bitta ijrochi emas, ikki ijrochi emas, 3ta ijrochi bor. Kim kimni qaysi tarafini to'ldiradi? Fe'l atvor masalasida, ijro masalasida umumiy jihatdan berilyapti bu savol. O'zi kim qanday? Guruh tashkil bo'lishiga bilasizmi? Eng asosiysi bu qalban yaqinlik deb o'ylayman. Ey hurmat. Biz aynan kursdosh bo'lganligimiz sababli birga o'qiymiz, birga yashaymiz, birga ishlaymiz. Baribir ham birga yashagandan keyin inson bitta oila bo'lib ketadi-da, o'shanda eng muhimi do'stlik bor. To'ppa to'g'ri. Shu bilan birgalikda o'z-o'zidan oilada ham hamma ota-ona ham farzandlar o'z-o'zidan moslashib ketadi-ku, xuddi shunaqa xarakterlarimiz ham, qarashlarimiz, umuman did borasida ham hammasi o'z-o'zidan moslashib ketganmiz. Yo, nazarimda shoxsanim kam suqumroq, kimdir shaddodroq, kimdir gapni dangal ayta oladigan, mana shu fazilatlar haqida gap ketayotgan. Ichimizda hammamiz shaddod, shunchaki xijolat. Hurmat. Ha, hozircha shunday o'tiribdilar, demak. Eng quvnoqimiz. Rostdan. Ko'rinishlarga qarab baho beraman. Shaxsanim nega gapirmayaptilar unda? Shaxsanim nima to'sqinlik qilyapti? Kayfiyat yaxshi emas. Nima beryapti sizga? Yo'q. Birinchi manga so'z berdi. Birinchi manga so'z bermadingiz, deyaptilar hozir. Unaqa raqobat yo'q, ha? Raqobatda. Qarshi bo'lmasangiz, endi siz tahsil olayotgan oliygohni inobatga olgan holda biz sizdan katta ashulalar kutamiz va Shahrizoda guruhi ijrochilari uchun bu o'ziga xos jarayon bo'ladi va teletomoshabinlarimiz aynan sizni bu qirrangizni ham bir kashf etsin. Ishqirib maqom kuylab bermaysizmi? Endi kuylasinmi? Bo'ldi. Qizlarga qo'yib bering. Shu yo'nalishda tahsil oladilar. Qizlarga qo'yib bering. Marhamat. Biz maqom bu katta asar emas. Endi xirgoyacha tayyorlab keldik. Dutor sozi bilan birgalikda ijro qilib beramiz. Qani dutor, dutor keltiring studiyaga. Dutor. Dutorni chaqiring. Ana kelyaptilar dutor. Mana dutor. Marhamat. Nafaqat qo'shiq borasi, demak, soz borasi ham mana mahoratlarini ko'rsatadilar. Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga. Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga. Shirin so'zini qilib, o't soldi ya jonimga. Chalib bir oyin, bir dam aram olsin deb.
kuylar çalıp bir ayına bir dem aram alsın di. Aşıklar misalini kürüp diller kansın di. To'rtinchi qilib olish niyatingiz yo'qmi mana? Umidaxon kelaydir balki. Qoyil qolish kerak, juda ham chiroyli, shirin ijro bo'ldi. Bir jihatga e'tibor qaratdim. Yuqorida bular bejiz bu ta'rifni berishmayapti. Xuddiki birga yashaganimiz uchun hammasi o'xshash bo'lib ketganda, bir kishi ijro qilganday chiqdi qo'shiq. Albatta, va shu holatga e'tibor qaratdim. Dutor chalayotgan qizimizni ko'zlariga qarab turishdi qolgan ikkita qizimiz. Farangizxon ayniqsa tikilib turdilar. Bu o'sha o'zaro bir-birlarini his qilish. Qo'shiq bir xil chiqishi uchun qalban yaqin ekanliklarini sezilyapti. Albatta, buning aks holati ham kerak bo'ladigan vaziyatlar bo'ladi ba'zida ijroda. Ya'ni kimdir qaysidir tarafini inobatga olish kerak, yana kimdir qaysidir tarafini. Ya'ni uch ovozlik bu jarayonga ham e'tibor bergan paytlaringiz bo'lganmi? Ya'ni jo'r ovozlikdan farqli, ko'p ovozlik. Ha, albatta, ko'p asarlarimiz ko'p ovozlik tarzda ham ijro qilinadi. Bunda ha, siz aytgandek bir-birimizni eshitmagan holda o'zimizni o'zimizni pardamizni topa olishimiz kerak. Bu ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Repertuarlarimizda aynan uch ovozli qo'shiqlarimiz ham bor. Marhamat, demak, Omonovon sahnasida Shahrizoda qizlari qarshi olamiz. Bursun deyip, soğumuzda ortanıp, bir dar bursun deyip.
sog'inch azob berar bechora dilga chiroyli kunlar eslashi birga har kuni yig'lashamiz tor bilan chiroyli kunlarni eslashi birga har kuni yig'lashamiz tor bilan Tashakkur bildiramiz. Chindan kayfiyatli qo'shiq va ijodingizga ulkan zafarlar hamroh bo'lsin deymiz. Tashrifingiz uchun rahmat. Dutor aybladingiz, hamma aybozingizda. Dutor bahona qilmang. Nima bo'lganda ham Shahrizoda guruhining ana shunday ajoyib taronasini taqdim etgan qizlarga biz minnatdorchilik bildiramiz. Eng muhimi yaxshi kayfiyat menimcha omon-omon muxlislariga ham taqdim etildi. Rustambek allomalardan biri shunday degan ekan. Nima degan ekanlar? Eshitsangiz oxirigacha. Marhamat. Kecha o'tib ketib bo'ldi, u uchun qayg'urmaslik kerak. Bugun bilan birga yashamoq kerak. Ertadan esa hali darak yo'q. Ba'zi hollarda shunday holatda bo'lamiz. Ya'ni bizga kelgan ayrim ko'ngilsizlikdan birozgina tushkunlikka tushishimiz mumkin. Lekin quvonchli kunlar bizni ertangi kunda kutib turgan bo'ladi. Shunday ekan har qanday vaziyatda kayfiyatni tushirmang, olg'a intilishda davom eting deymiz aziz qadrdonlarimiz. Albatta Rustambek, bir eshik yopilsa unutmangki, ikkita eshik sizga ochiq turgan bo'ladi. Shunday ekan hamisha olg'a intilishda davom eting. Dasturimiz boshida rejalar haqida gapirdik. Eng muhimi bugungi qilingan rejalar amalga oshishi uchun sizdan harakat talab etiladi. Omon-omon dasturida yana omonlikda uchrashguncha. Omon bo'ling azizlar.